dostum, siz qanday qiz bo'lsangiz, shunday odamga uchraysiz. O'zingizni eng yaxshi qilmay turib, yaxshi holatga odamni uchratishni orzu qilish qanday salohiyatiniz to'shidi? Shunga shunday odamga uchrashdan burun o'zingizni to'liqlashga tirishing. İnsaniyat tarixida zavallıqqa yuz tutgan talay büyük imperiya, qudratli xalqlarning fojia sabablaridan biri aqliy va axloqiy jihati chirigan ayollar halokati deb aytilgan. Agar ayollar tuzalsa, jamiyat tuziladi, insoniyat gullanadi. İslam dunyosida o'z zamonida büyük zotlarning yetishib chiqishining sababi bolalarini büyük odam surdi tarbiyalaydigan ma'rifatli onalar bo'lganligida. Ammo zamonimizda undaq onalar tugab ketdi. Yo'q deyarlik. Ba bo'lsa-mu sanoqliq. Agar bu davrda ham shundaq onalar bo'lsa-di, cho'nqur fikrlik, oliy himmatlik, go'zal xuluqli olimlar, insonlik olami uchun xizmat qiluvchi mujdad va muhtariyalar barliq kelgan bo'ladi. Ehtimolki osh, suv, unchi marjon, qo'noq qalpoq so'zdan boshqasini bilmaydigan ayollar İslami aile, tertip idare, evlat terbiyesi, idari manzil kabi muqaddas vazifelerini hem bilmez. Kızlarını oxutunlar, millet, ümmet anıları yetişsin.